spoken. Don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul. I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness. Even when you're out of focus. I will be the light. Assalomu alaykum. Bugun LADA VESTA avtomobilini obzor qilamiz. Ko'rib turganlaring mana shu men aytgan mashina. Oldi tarafdan boshlaydigan bo'lsak, oldida katta qilib o'zini LADA brendi qo'yilgan va polni tepa-past setka qilingan. O'rtada nomer qo'yiladi, nomer joyi qo'yilgan. Sal yomoshrog'i nikel bilan bezalgan va mana pastki tarafida tumanka bo'lish kerak. Bu pozitsiyasida yo'q ekan. Keyingilarida bor. Men ikkinchi pozitsiyasini ko'rsatmoqchiman sizlarga. Bu farasi boshqa modellariga o'xshab bu yoqqa o'sha har doim yonib turadigan farasi pavorotchik blizhniy dalni. Mana bu yerda LADA yozuvi bor. Ko'rinmayapti kameraga. Xo'p, buni boshlab o'tamiz. Balonlari 14lik balon. Bunda diska yo'q ekan, kalpak qo'yilgan, oddiy diska. Mana bu yonbosh tarafi fasoni. O'zini har doim g'animasiga, ananasiga sotib qo'ygan holda. O'sha bu tarafda va orqa tarafda bir xil fason qo'yilgan, o'rta bo'sh va ruchkalari. Juda qulay ochib yopishga. Bakovoy oynasi. Fasonni juda chiroyli qilgan. Ko'zga ko'rganda chiroyli. Pavorotchik varasi. Oynalar. O'rtada unda qora plastmas qo'yilgan. O'sha ikkita oyna bir-biriga birlashib ketish uchun yarashib turibdi mashina. Xo'p. Orqa tarafga o'tamiz. Orqada. Orqa faralari, orqa stop. Boshqa. Xo'p, mana pastki tarafda 4 ta datchik qo'yilgan. Orqaga stop farasi, stop garaj, tormoz bosganda yonadi. Va keyin mana Vesta yozuvi, albatta o'zining nomi. Va LADA brendi tushirilgan bu yerda. Xo'p, bunday ko'radigan bo'lsak, mana tepada bunda orqa fara yo'q. Kinopka bilan bagajni ochamiz. Keyin shoshmang, mana bu yerda stop uchun qizil sveti bor. Bagajni ko'ramiz. Bagaj kobaltday keng bo'lmasa ham, lekin normal. Bemalol gaz qo'ysa, metan qo'ysa, yana joy qoladi. Keyin buyog'ini tagini ko'ramiz. Bu yerda zapaska joyida, damkrat, ključlar joyida. Yopamiz. Bu mashina o'rtacha 7 litr rasxod qilar ekan benzin. Ekonomik shunaqa chiqarilgan, 1.6 motor bo'lgan. Bo'lganiga qaramasdan ekonomik shunaqa qilingan, 7 litr. Ot kuchi 106 kg. 106 ot kuchiga ega. Salonni ko'ramiz, orqa salonni. Orqa eshigini ko'raylik. Har doim bu yerda plastmas, qora plastmas qilingan bu yerda. Fason qilingan, o'sha eshik ochiladiganga birlashtirib o'rilgan. Pastki tarafi Nexia 3 ga o'xshatib qilingan, faqat bu oddiy plastmas ekan. Mana kolonka pastda. Xo'p, yana silindrlar. Oddiy materialdan qilingan, koja emas, havo o'tkazadigan material. Elementlari joyida. Bu yerda sigaretni yoqadigan qizdiradigan narsa bor.
sal quyosh tushyaptimi, qulay bo'lyapti ko'rsatishga. Xo'p, bunday ko'ramiz. Tepada antennasi bor. Mashin bu mashinani 7 tami pozitsiyasi bor ekan, eng arzoni 17.900.000 so'm. Bu ikkinchi pozitsiyasi 123.900.000 so'm. Unchalik farq qilmaydi lekin bir-biridan, avtomat korobka mexanikligiga yoki kichkina-kichkina narsalarga farq qilishi mumkin. Lekin atak unchalik emas, farq qilmaydi bir-biridan pozitsiyalar. Mana bu eshikning ichki qismi. Xuddi Nexia 2 ga o'xshab qilingan. Bular oddiy, lekin mana bu tarafi Nexia 2 ga o'xshatib qilingan. Oyna ochib yopadiganlar, bakovoy oynani legirovka qiladi mana. O'ng bakovoy oynani legirovka qiladi, unday qilib. Bunday surib qo'ysa chap bakovoy oynani. O'rtaga qo'ysa bo'ldi. Shunsa bo'lmaydi bu. Zamok qilib qo'yadi, o'sha oynani ochib ko'tarib surishdi, zamonlab qo'yish mumkin. Blokirovka qilib. Kalonka bor va joy bu yerda. Endi salonda sidenalarni ko'ramiz. Sidena ham materiali xuddi qilingan, koja emas, havo o'tkazadigan material qilingan. Legrovkalari bor tagida. Xo'p, mana bu bar magnetlik o'chiladi, yopiladi. Tirsak qo'yishga qulay. Qo'l to'rmiz. Endi ichini bir ko'ramiz. Ichida mana tablosi ham chiroyli qilingan, sidometr. Bundaysiga gitaralar har doimgidek bu farani legirovka qiladi. Bunisi o'ynatgichlarni legirovka qiladi. Tarpedaga keladigan bo'lsak, mana oddiy plastmas. Hop. Endi rol. Rolni ko'radigan bo'lsak, audio tizimani past baland qiladigan, telefonni o'chirib yoqadigan, bezuk qilinadigan, o'rtada LADA brendi va ikki tarafdan signal chalinadi. Va bu yerda avtopilotni, avtodrivni mashinada avtomatlashtirib qo'yadigan, masalan, tezlikni avtomatlashtirib qo'yadi. Gazni bosib ketyapsiz, masalan, 50 da. 50 kelgan payt bitta bosdingiz, gazdan oyog'ingizni olasiz. Bo'ldi. Mashin bir tekisda 50 da ketaveradi. Danligi ketayotganlarga juda qulay bu. Agar tezlashmoqchi bo'lsangiz, mana bu bilan plus tezlashadi, minusni bossa, yana tezlikni kamaytiradi. O'sha vaqtida tormozga yoki gazga oyog'ingiz tegsa, birdan bu nimadan rejimdan chiqadi mashin, yana o'zingiz boshqarib ketaverasiz. Keyin mana bu tezlikni blokirovka qiladigan. Misol shuna yo'lib ketyapsiz, 70 dan oshmaslik kerak. Shuna 70 ga chiqqan payt bunday bosib qo'yasiz, bo'ldi. Xayol bilan ham gazni bossangiz ham, oxirgacha bossangiz ham o'sha 70 dan oshmaydi, mana shu blokirovkani ochmaganingizcha. Bu juda qulay qilib ishlangan, mana shu davolarga ham shu ishni qilsa va Chevrolet'larga ham juda zo'r bo'lardi. Keyin bu tarafda audio tizimi va bunda monitor yo'q. Fleshka tiqasiz. Bemalol shu radio ham bor bu yerda. Boshqarasiz. Oddiy audio tizimi. Keyin mana bu avarinka yoqadigan tugmasi, pastda center zamok. Keyin mana bu o'sha sirpanchiq yo'llarda yuradigan rejimi, o'zini legirovka qilib. Keyin mana bu avtomat yo'q, bu pechka, konditsioner va pechka yoqadigan sistemasi. Keyin mana bu yerda stakan qo'yiladi, men tayyor turgan ekan, mana ko'rsatyapman, qo'yiladi shunaqa. Skors richagi, bu mexanika mashin 5 ta skors va zadni bor ekan. Qo'l to'rmizi bor. Keyin bu tarafda bardachok. Airbag albatta bor. Mana bu rulda ham.
Keyin mashinada hozir mashin uchganiga shunaqa ham chiqib yonmadi. Bunda mana yana bitta ikkita salonda yoritadigan fara svetlari bor, chiroqlari. Keyin bu mashinning keman yana bir narsa qolib ketibdi. Sidenani qizdiradigan nimalari bor, funksiyasi. Sidena qizib turadi, bo'lsangiz. Yaxtay kunlarda juda ham yoqadi odamga. Lekin rulni qizdiradigan sistemasi yo'q ekan bu mashinada. Ayniqsa shu pozitsiyasida yo'q ekan. Balki yuqori pozitsiyalarda bo'lishi mumkin bu funksiyalari. Mashinadan chiqamiz. Orqani ko'rsatgandim, yana bir ko'rsatay. Endi navbat motorga keldi. Motorni ko'ramiz. Qani. Mana motor qismiga yetib keldik. Motori 1.6 motor, Nissan motor qo'yilgan. Ot kuchi 106 ot kuchiga ega. 7ta 100 kilometrga 7 litr benzin rasot qiladi, o'rtacha rasxodi. Endi danligi shahar ichiga farq qilishi mumkin. Xo'p, yana nimalari bor bunda? Diske balonni ko'rsatdim, 14lik. Bu mashinani. Lekin bir test drive ko'rish kerak. Halicha imkon bo'lmadi. Istor kelmayapti mana ko'chaga yurgani. Agar nima qilsam, nasib bo'lsa test drive ko'ramiz buni ham. Mana shu mashin ko'rinishi tashqaridan. Yomon emas. Endi balandligi kobultday. Kobultga o'xshab ketadi balandligi. Hali o'xshashligi bor orqa tarafdan ham o'xshab ketadi kobultga. Faqat kobultda sal deroq pastroq bo'lsa mana o'si. Bu sal balandroq ekan. Shu farqi bor. Endi bu albatta qimmat kobultdan. Lekin kuchli tomonlari ham bor o'sha qimmatligiga yarasha. Buni trassada bilish mumkin. E'tiborlaring uchun rahmat.